Qadrli teletomoshabinlar, biroz avval aytib o'tganimizdek, studiyamizga Karavan ansambli ijodkorlari kirib kelishdi va ularni tanishtirib o'tamiz. Karina Gazians, Ravshan Olimxo'jayev va Alisher Po'latov. Xush kelibsizlar. Sizlarni studiyamizda xush ko'rdik. Kirib kelayotgan yangi yil barchangizga muborak bo'lsin. Albatta, ijodiy parvozlar tilaymiz. Umuman olganda, bu yil, ya'ni 2019-yil sizlar uchun qanday o'tdi? Dastlab shundan gapirsangiz. 2019-yil juda ham samarali yil bo'ldi desak adashmayman. Sababi ko'plab davlat tadbirlarida qatnashdik. Yangi qo'shiqlarga kliplar oldik mana. Masalan, oilada ham juda ham samarali yil bo'ldi deb ayta olaman. Va muxlislardan xushnud etdingiz har tomonlama. Albatta. Masalan, davlat tadbirlaridan qaysilarda ishtirok etdingiz? Davlat tadbirlarida mana kuni kecha Qozog'iston madaniyati kunini yopilish marosimi bo'ldi. Shunda ham ishtirok etdik. Juda ham bir chiroyli konsert dasturi bo'ldi. Juda ham. O'sha yerda ham mana ishtirok etib, ko'plab qozog'istonlik do'stlarimiz bilan tanishishga ulgurdik, do'stlashishga. Xullas yaxshi bo'ldi. Alisher aka. Endi nima deymiz? Albatta, chet elda bo'lganmiz. Xizmatda bo'lganmiz. U ham har bir delegatsiya bilan borganmiz. Mana Sobit Xo'jayev birga edik Qirg'iziston Respublikasida kelgan Qozog'istonda edik mana Taraz shahrida. O'sha yerda katta tadbirlar o'tkazdik va Nukus shahriga Nihol bolalar maktabgacha bo'lgan bolalar Nihol reabilitatsiya bog'chasi ochildi. Shunda ham shu ochish bog'chani ochirishda ham qatnashdik. Juda ham yaxshi. Yangi yil bayrami yaqinlashgan sari san'at ahlining ishi ko'payadi. Buni tan olishimiz kerak. Ko'pchiligimiz endi o'sha 31 dekabr sanasi ham hattoki yangi yilni xalq xizmatida kutib olamiz, to'g'rimi? Bu yilgi rejalar qanday? Yangi yilni kim qayerda kutib olyapti? To'g'risini aytsam, yangi yilni aynan Karavan ansambli yana birga kutib oladi, sababi xizmatda bo'lamiz. Endi nasibda, nima deysiz? Shunaqa. Shunday gap yuradiku xalq orasida bayramni, ya'ni yangi yilni qanday kutib olsang, qayerda kutib olsang, yil davomida ana shu kayfiyatda, ana shu joyda bo'lasan degan. Demak, sizlar sahnada yangi yilni kutib olmoqchisizlar. Bundan maqsad yil davomida sahnadan tushmaslik. To'g'rimi? Albatta. Oila a'zolari ham borsa kerak menimcha tadbirga. Yo'q. Ularga alohida yangi yil nishonlaymiz. Ha, ular bizga eski yilda ketib, yangi yilda yangilanib oila a'zolari bilan oldiga bormoqchimiz. Xizmatlar tugagandan keyin alohida yangi yil kutiladi. Albatta. Oila uchun. Albatta. To'g'rida bir savolim borda, Sobitxo'ja. Ana shu holat oila a'zolaringizga ma'qul bo'ladimi? Ya'ni uyda rafiqangiz, bolalaringiz. Javobingizga albatta savolingizga jarima to'lanadi, bo'ldi. Yo'q, o'zi to'g'risini aytaman. Mana Karavan guruhi tashkil topganiga 11 yil bo'lgan bo'lsa, mana 2019-yil 11 yil 11 yoshga to'ldi Karavan ansambli. 7 yil umuman uyda kutmaganmiz. 7 yil kutmaganingizdan keyin oila ham o'rganib bo'lib o'sha uyda. 3 yil keyin uyda bo'ldik. 3 yil o'zimiz shunaqa kelishib kelinglar shu oilaviy kutaylik, ish kelsa, ish chiqsa ham, xizmat chiqsa ham bormaymiz. Shu oilaga ham ozgina anaqa qilaylik, vaqt o'tib ketdi. Oila davrasida ham o'tiraylik deyildi-da, mana bu yil bo'ldi. O'tiradimi hali oilada? Endi chiqaylik dedi. To'g'ridir. Yangi yil oldidan ko'pchilik oldiga ulkan maqsadlar qo'yadi. Menimcha, sizlar ham bundan mustasno emassiz. Qanday rejalar bor 2020-yilda? 2020-yilda xudo xolasa mana hozir mualliflik qo'shiqlari bir 4ta 5ta yig'ilib qoldi. Bu endi sababi mana hozir har kuni mana turli tasvirga olish jarayonlari bo'lib yotibdi, televideniya, radio to'lqinlarida shu ular bilan hech vaqtimiz qo'limiz tegmay, tadbirlar yozilmadi hali mualliflik qo'shiqlari. Shu mualliflik qo'shiqlarini xudo xolasa mana shu 2020-yilning boshida yozib, xudo xolasa mo'njalimizda bahorga chiqib ayollarimizni bayramiga shu bitta qo'shig'imiz bor. Xudo xolasa shu ayollar bayramiga sovg'a qilsa kerak. Shuni mo'njal maqsad qilib turibmiz. Hozir oxirgi yangi qo'shig'ingizga ham, o'sha qadam qo'shig'iga ham bir necha oy bo'ldi nazarimda. Ha, bir necha oy bo'ldi. Oxirgi yangi ijodingiz o'sha. Buni qadam qo'shig'ini avgustda oldik, suratga. Avgustda suratga oldik. Bir yilda Karavan ansamblidan ikkita
uzoq borsa o'shda ijod namunasi kutiladi, to'g'rimi? To'g'ri. Endi sekin-sekin. Zaxirada ko'p qo'shiqlar. Endi hammasini birdaniga berib yuborsangiz bo'lmay qoladi, shuning uchun sekin-sekin qo'shiqlarimiz o'zlarini hayajonlarini oxirgacha Men ishonchim komilki, hozir ko'rsatuvimizni teleekran orqali kuzatayotgan sizlarning muxlislaringiz bir savol bilan qiziqishyapti. Ya'ni Karavan ansambli qachon o'zining konsert dasturini havola etadi degan savol. Biz juda ham bunga nima savolda harakat qilmayapmiz deb aytolmayman, harakat qilyapmiz, lekin bu shaxsiy mening fikrim. Konsert qo'yish uchun nima so'radim? Muxlislarning soni ko'payish kerak-da. Mayli, hozir bilmayman. Biz o'zimizga bilmaydi-da qancha muxlisimiz borligini. Lekin yanada o'sha konsert auditoriyani kengaytirib, konsert qo'yadigan bir pog'onaga kelganda, xudo xolasa menimcha 2020-yil shu pog'onaga kelsak kerak. 2020-yil oxiriga o'zi dasturda bor. Yakkaxon konsert qo'yish dasturimizda bor. Xudo xolasa balki muxlislarimiz bilan shu konsert sahnalarida ko'rishamiz. Va buning uchun sizlardan albatta tinimsiz mehnat, izlanish talab etiladi. O'ylaymizki, 2020-yilda siz ana shu o'ylagan rejalaringizga, maqsadlaringizga albatta yetasizlar. Sobitxo'ja, endi suhbatimiz davomida Karavan ansambli ijodkorlaridan qo'shiq jonli ijroda qo'shiq so'rasak. Mana bugun imtihon jonli ijro. Endi bilamiz, tadbirlarda ko'ramiz jonli ijro bilan. Endi hayotda qanchalik imtihon bo'ladi ko'p. Bilamiz. Hayot o'zi imtihon bo'ladi. Endi Alisher mana ko'rsatuvimiz nomi ham Assalomu O'zbekiston. Demak, muxlislarimizga biz Assalomu alaykum deb qolishimiz kerak, to'g'rimi? Albatta. Marhamat. Karnay sadosi jaranglab bayramga chorlaganda yoru do'stlar jam bo'lishar baxtga to'lgan chamanda o'zbek inim har bir uyda to'y bo'lsin deydi xaron xush kelibsiz mehmon deya yozar to'kin dasturxon assalomu alaykum assalomu alaykum kelinglar rabadabadam assalomu alaykum assalomu alaykum ey do'stlar Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hey, mana bizning xabarimiz bor. O'zbekiston tele radio kanalining yil faoli taqdirlash marosimida sizlar yangi yilga bag'ishlangan qo'shig'ingizni ijro etdingiz. Menimcha, uni muxlislarga ham hozir aytib bersangiz yaxshi bo'lardi. Yil faoli taqdimot marosimida biz boshqa yangi yil qo'shig'ini aytdik, bizda yana boshqasi bor. Sababi ikkinchisi bor. Bu yangisi. Muxlislarimizga shu qo'shig'ini biz ijro etsak degan bir fikrimiz bor. Albatta. Biz qarshi emasmiz, albatta. Qani? Yangi yil, yangi orzu, yangi shirin lahzalar. Oppoq qordek ko'ngillar yana yaxshiliktilar bo'ladi bo'ladi hammasi yaxshi bo'ladi yangi yil bilan bizga yangi baxt u yangi omad kuladi endi buni bu yangi qo'shiqdi endi buni hozir hammasiga oxirgacha aytsak buni qiziq qolmaydi o'zingizda mualliflik qo'shig'ingiz albatta bu mualliflik chunki boshqa yerda eshitmaganman bu yangi qo'shig'ni juda ham ajoyib passiv kayfiyat beradi menimcha rahmat rahmat va muxlislarimizga ham manzur bo'ladi degan umiddamiz xudo xolasa xo'p Karavan ansambli vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz mazmunli suhbat uchun asosiysi jonli ijro uchun sizlarga kattakon rahmat ijodda ulkan muvaffaqiyatlar yaqinlashib kelayotgan yangi yil va yangi yil tilaklari bo'lsa yurtdoshlarimizga bildirib qo'yishingiz mumkin albatta yangi yil tilaklarimiz bor jumla o'zbekistonga hamma yurtdoshlarimizga yurtimiz mehmonlariga ham kirib kelayotgan 2020-yil hammamizga xonadonimizga tinchlik xotirjamlik yurtimizga shodlik har doim to'y tantanalar yili bo'lsin osmonimiz musaffo bo'lsin yurtimiz tinch bo'lsin hammamizni xonadonimizda nima desa bo'ladi jajji chaqaloqlarning ovozi yangrayversin xursandchilik bo'laversin xullas hamma nimaki jahonda yaxshi tilakda bo'lsa barcha yurtdoshlarimizga tilab qolaman doim sog' bo'linglar har doim biz san'atkorlar baxtiga
muxlislar omon sog'-salomat bo'lib yuringlar. Albatta, yaxshi tilaklar uchun sizlarga ham rahmat aytamiz va ana shu tilaklaringiz sizlarga ham yil davomida hamroh bo'lsin, ijodingizga baraka va hech qachon san'atingizga ko'z tegmasin. Rahmat, salomat bo'linglar. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan dasturimiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashdan oldin bir ma'lumotni aytib o'taman. Toshkent City'da 24-dekabr kuni boshlangan Ming Qorbobo va 2000 Qorqiz festivali bugun ham davom etadi. Ertaga esa sovg'alar festivali boshlanadi. O'ylaymizki, ushbu ko'ngilochar tomosha sizga manzur bo'ladi. Ana endi Sobitxo'ja xayrlashsak ham bo'ladi. Qadrli muxlislar, siz bilan kelgusi dasturlarga qadar xayrlashamiz. Kuningiz sermazmun va xushxabarlarga boy bo'lsin. G'ayrat shijoat sizlarni hech qachon tark etmasin. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni va istaklaringiz bitilgan maktubni elektron pochtamizga yoki ekraningizda ko'rinib turgan Telegram manzilimizga yozib yuborishingiz mumkin. Xizmatingizda Assalomu O'zbekiston ko'rsatuvining payshanba soni ijodkorlari bo'ldik. Shu o'rinda eslatib o'taylik, sizlar bilan 2020-yilning ilk payshanbasi, ya'ni 2-yanvar kuni yana teleekran orqali vidolashamiz. Hamisha sog' va omon bo'ling. O'zbekiston telekanalidan bo'ling.